Adoyi tamom bo'ldim. Shu darajada ham go'l bo'lamanmi? Ya kvadrati 140 mingdan degan edi. Pulni sanab berdim, burchakka terib beraman dedi. Ha, bular menga betonni sinig'ini Ha, terib berdi. Qo'shni, yaxshimisiz? Nimaga siqilyapsiz? Nima Ha, bo'lyapti? qo'shni, ko'rmaysizmi? Menga burchakka bosib beraman dedi. Ha, betonni siniqlarini terib ketishibdi-da. Shuni burchakka deb terib Ha, ketdimi? burchakka deb terib. Voy, soddaligingizda qarang. Yuring, sizga haqiqiy naturalni burchatkani ko'rsataman. Ey, Voy, qarang. Qanaqa bo'ladi u? Mana bu burchatka bo'ladi. Qarang. Ye. Zo'ridan bo'ladi. Oq sementdan bo'ladi, zo'ridan. Qarang. 10 yildan oshiq garantiya beradi. Bir kvadratini 140 mingdan qilib beradi. Zo'rmi narxi? Ye, вообще zo'r. Dahshat. Mana qarang. Gilam. Nima bu, Dasturxon nima deydi. bu? Mana shu turishi usta puli, materiali atiga 2 million 200 ming so'm. 2 million 200 ming. Qarang, Mashalloh. mazza qiladi. Judayam zo'r, ha? Ya, duo qiladi. Bundan bostirsangiz, uydagilar duo qiladi. Buni qarang. Sokinlarni nima Xitoy qilasiz? gilamni 70 santi balandlikkacha bo'lganlarni 1 metrni 550 mingdan qilib beradi. Undan yuqorilashadigan bo'lsa, kvadratga hisoblanadi. Bo'ldi shu. Qoy, shu darajada ham go'l bo'laman. Dahshat, buni qarang. Zo'r qilib tashlashibdi. 220 mingdan mana shu bir donasi 220 ming. Mana bu kvadratga 180 ming. Bitta qildirasiz, hammasini qiladi. Xotin duosini olasiz. Qarang. Qo'shni, menga o'sha ustalarni gaplashib berasiz, bitta aloqaga chiqib berasiz, Bo'ldi. men ham bostirib yuboraman. Ya, narx borasida tortishmanglar. O'zi narxlar butunlay suv tekin bo'lyapti. Tez Toshkent, Sirdaryogacha aytilgan narxlar aniqlar, uzoqlarga faqat yo'l kira qo'shilib qoladi xolos. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.